Mirzolibek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetida karyera kuni minnatdor markazi o'tkazildi. Yangi O'zbekistonni birgalikda barpo etamiz shiori ostida o'tkazilgan talabalar bahori 2024 an'anaviy festivali doirasidagi ushbu tadbirda 100 dan ortiq korxona va tashkilotlar 10 mingdan ortiq bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etdi. Oliy ta'lim bu asosiy bo'lagi albatta ish beruvchi hisoblanadi. Sababi oliy ta'limda umuman ta'lim jarayonini tashkil etishni boshidan oxirigacha ish beruvchilar o'rni yuqorida. Masalan, uchun aytadigan bo'lsak, o'sha qabul kvotasini shakllantirishda ularning takliflari asosida shakllanadi. O'quv dasturlari ularning takliflari asosida shakllanadi. Ya'ni fanlarga taklif beradi, shu fanlarni o'qish kerak, meni bilish kerak, bo'lgan ko'nikmalarni belgilab beradi. Talabalar o'sha ish beruvchi tashkilotlarda talabalar amaliyotini o'taydi o'quv davri davomida 4 yil, 5 yil, 6 yil davomida va yakunda o'sha joyga ishga boradi. Demak, bu o'z-o'zidan oliy ma'lumot kadrlar tayyorlashning asosiy bir qismi bu ish beruvchi hisoblanadi. Endi bu yerda yakuniy bosqichda albatta karyera kunini o'rni juda ham yuqori, sababi bu yerda ish beruvchilar kelib talabalar bitiruvchilar bilan to'g'ridan-to'g'ri munosabatda kirishadi va ular o'zaro suhbatda kelishuvga erishadi. Endi bu shartnoma tuzadi, ishga kirish uchun bu kelishuv. Demak, o'sha kelishuv oldindan bo'ladi. Va biz hozir yangi vazirlik yangi loyiha ishlab chiqdi. Keyingi yildan boshlab bitiruvchilarni bitiruv malaka ishlarini ham ish beruvchi tashkilotlarda tashkil etish. Hozir bor bu magistraturada, endi bakalavrda ham o'sha ish beruvchi tashkilotlarda yakuniy o'sha davlat attestatsiyasimiz bitiruvchilarni himoyasini o'sha tashkilotda tashkil etish rejalashtirilyapti va o'z-o'zidan o'sha yerda ko'proq ish beruvchini ko'proq mutaxassislar bitiruvchini eshitadi. Bu endi keyingi mehnat bozorida ularni o'rin topishida juda ham muhim o'rin egallaydi bu karyera kunlari. Karyera kunlaridan maqsad shu, eng avvalo bitiruvchilarni ish bilan ta'minlash bo'ldi. Shu bilan birga e'tibor berib qarayotgan bo'lsang, bizda hozir Milliy universitetda 7000dan ortiq bitiruvchi, lekin qatnashayotgan talabalar soni 10000dan ortiq. Bu nima degani? Bu nafaqat bitiruvchilar qatnashyapti, shu bilan birga endi bitirish orzusida bo'lgan yuqori kurs talabalari ham qatnashmoqda. Bu yerda juda ko'p tashkilotlardan, demoqchimanki 100 dan ortiq tashkilot taxminan 10000ga yaqin bo'sh o'rinlari bilan takliflar kelgan va talabalarimiz bevosita mutaxassisiga ixtisosligi bo'yicha borib o'sha bo'sh o'rinlarni ko'rib ishga joylashish bo'yicha birinchi navbatda ulardan maslahat oladi. Agar ma'qul keladigan bo'lsa o'zaro bog'lanib turib mana bizda may oyini oxirida yakuniy davlat attestatsiyalari bo'lib o'tadi. Shundan keyin bular diplom oladi. O'sha diplomlar asosida ish bilan joylashadi. O'zbekiston Milliy universitetida katta karyera kuni o'tkazilmoqda. Juda ham qiziqarli, talabalar uchun qulay bo'lgan ish o'rinlari yaratilgan. Ulardan biri misol uchun kimyo sohasida O'zbek neft gaz JTL kompaniyasi ham tashrif buyuribdi. Men bunga juda ham qiziqdim. Hamma o'zining sohasiga qiziqib, misol uchun boshqa kompaniyalar tashrif buyurgan. Maksim Chirchiq kompaniyasi tashrif buyurgan. Yoki mana Umidaqtor institutlaridan tashrif yurishgan O'zbek neft gaz JTL kompaniyasiga avvaldan qiziqib yurardim. Ular grantlar tashkillashtiradi, ko'plab tadbirlar o'tkazadi, stipendiyalar tashkillashtiradi. Mendan katta kurslarda ko'rib havas qilgandim. Mana shuning uchun ular bilan shartnoma tuzdim. So'nggi so'z o'rnida ta'kidlamoq kerakki, yurtimizda qisqa fursatda bazaviy sohalar rivojlanishi ro'y bermoqda. Bu yangi yo'nalishlar, katta korxonalar, zavodlar, ishlab chiqarish sohalarining bunyod bo'lishiga olib kelmoqda. Karyera kuni mehnat yarmarkalarining o'tkazilayotganligi esa mehnat bozoriga global investitsiya dasturlari shiddat bilan kirib kelishi asnosida intellektual salohiyati yuqori bo'lgan shijoatli mutaxassislarning o'z ish o'rinlarini topishga zamin hozirlashi bilan birga taraqqiyotning ta'minlanishiga olib kelishi bilan ahamiyatlidir.